Yana bir marta dunyoga kelsang, nimaga erishasan, Zaza? Kapitan Gusto bo'lmoqchiman. Armon bo'lib qolganda shu orzum ushalsin deyapman. Nima demoqchisan? O'lishni yomon ko'raman. Mengacha abadiy hayot kerak. Nega o'lishni xohlamaysan? Men dunyoni yaxshi ko'raman. Balki boradigan joying bu yerdan yaxshiroqdir. Qayerdan bilasan? Men bilmayman. Siz qayerdan bilasiz? Alloh aytgan. E, nima degan? Bu dunyoda asl banda bo'lsangiz, narigi dunyoyingiz jannat bo'ladi. Bu dunyodagi jannatda yashayapman. Bu dunyoda sevgan har narsang Allohning lutfi. O'sha manbadan kelgani uchun sevasan. حبي إلك هو اللي خلاني أكثر.